Bunyod Optim do'konini bilsangiz kerak. Daritalni orqa tarafida joylashgan Xorazmdagi eng yirik kandalat mahsulotlari do'koni hisoblanadi. Bu do'konda 30 dan ortiq brendning 5000 xildan ortiq mahsulotlari bor, ya'ni assortiment dim ko'p. Agar sizga Bunyod Optim do'konimizdagi mahsulotlar qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol do'konimizga tashrif buyurib, o'zingizga yoqqan mahsulotlarni xarid qilsangiz bo'ladi. Shuningdek, sizga turli xil shirinliklar, pishiriqlar va kandalat mahsulotlari kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Bunyod Optim do'konimizga tashrif buyurib xarid qilsangiz bo'ladi. Bu esa Bunyod Optim distributsiya firmasi. Bu firma Krember, Enmedov va Darital brendlarining Xorazmdagi yagona dileri hisoblanadi. Shu brend ostida ishlab chiqarilgan mahsulotlarni Xorazmdagi do'konlara o'zlari savdo agentlari orqali tarqatadilar. Agar siz Bunyod Optim distributsiya xizmatidan foydalanajak bo'lsangiz, shu yerda qoldirilgan nomerlar bilan bog'lansangiz, hududingizda xaridor agentlar bilan bog'lanib, hamkorlikni boshlasangiz bo'ladi.